Assalomu alaykum kanalim obunachilari, sizlar bilan men Rana Baxtiyorovna. Bugun sizlarga shunaqa zakulkacha, bantikli zakulkacha yasash o'rgataman. Buning uchun bizga 2 ta bir xil lenta kerak bo'ladi. Ikkalasining ham razmeri 12 cm, uniki ham 12 cm. 2 cm qalinlikdagi lentamiz. Buni teng 2 ga bo'lib olamiz. Agar chetini shunaqa birga kuydirib yopishtirsangiz, ikkalasi bir-biriga yopishib qoladi. Endi ikkinchi tomonini ham xuddi shunaqa qilib olamiz. Va ikkalasini o'rtasini belgilab olamiz. Har doim biz shunaqa kuydirib, qizdirib o'rtasini belgilab olamiz. Shunda oson bo'ladi bizga. Mana endi o'rtasiga ikkita tomonlama yopishadigan skotchimizdan foydalanib yopishtiramiz. Mana bemalol va skotchimizni olamiz. Mana yopishtirib oldim va skotchini olib tashlaymiz. Mana ikkalasini ikkita tomonini o'rtasiga qilib yopishtirib olamiz. Mana qattiq qilib yopishtirib olamiz, chunki yasaganimizda chiqib ketmaslik kerak. Mana endi teng o'rtadan bo'lib ikkiga buklab buklab olamiz va naqasiga orqaga qaytib yana buklab olamiz. Endi keyingi tomonini xuddi shunaqa qilib buklab olamiz. Xohlasangiz 6 marta tikib chiqishingiz mumkin. Bundan oldingi videolarni ko'rishingiz mumkin. 6 marta tikkan videolarimni ko'rishingiz mumkin. Mana boylab oldim ip bilan. Yaxshilab qattiq qilib boylaymiz chiqib ketmasligi uchun. Juda ham oson zakulka ham chiroyli. Ikkita sochini ikkita qilib bemalol qilib qo'yishingiz mumkin. Kichkina zakulkachamiz olib, unga pistolet kleyimizdan yopishtirib olamiz. Endi bu yoqqa yopishtirib olamiz. Endi ingichkaroq lentamiz uchun kuydirib olib, yasagan bantikimizga yopishtirib olamiz. Har doim kam-kam kley ishlatishga harakat qilinglar. Bosganingizda bo'lmasa chiqib ketib, hamma joy kley bo'lib ketadi. Mana oxirini ham yopishtirib qo'yamiz. Mana endi uchini kesib kuydirib olamiz. Mana zakulkamiz tayyor bo'ldi. Agar sizlarga yasagan zakulkam yoqqan bo'lsa, like bosishni va menga obuna bo'lishni unutmanglar. Xayr, salomat bo'linglar.